Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Uzbek TV New York kanalida sport dasturi. Demak, bugungi ko'rsatuvimizda biz New York shtatidagi Queens markazida joylashgan World Casino binosidagi sport arenasidan olib boramiz. Aynan bugun mana shu sport arenasida hamyurtimiz Ahror Muralimov New Yorklik mashhur bokschi Derri Rossilar o'rtasidagi IBF Shimoliy Amerika chempionlik kamari o'rtasida bahs bo'lib o'tadi. Bugungi bellashuvda hamyurtimiz Ahror Muralimovga zafarlar tilab qolamiz. Demak, bir necha daqiqalardan so'ng ekranlaringizda ko'rib turgan mana bu ring markazida hamyurtimiz Ahror Muralimov hamda Derri Rossilar o'rtasidagi jangga start beriladi. Marhamat, tomosha qilamiz. Shu bilan ishlaymiz. Ikkinchi trener, birinchi trenerim Ken Richardson, ham menejerim. Zalda aslında bu kishilar bilan ishlaymiz biz. Yaxshi, zo'r odam, juda ham har doim menga e'tibor berib turadi. Shu rahmat. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, boks bahsiga ham juda ham oz muddatlar qoldi. Bir necha daqiqalardan so'ng hamyurtimiz Ahror Muralimov bugungi ringga chiqadi va undan oldin biz bugungi boks kechasida Ahror Muralimovning ham murabbiy sifatida ham Ahror Muralimovni qo'llab-quvvatlash maqsadida jahon chempioni Bahodir Amajonov ham tashrif buyurgan. Avvalambor assalomu alaykum. Bahodir aka, sizga beradigan savolimiz endi Ahrorbekni yonida siz anchadan beri birgasiz, qo'llab-quvvatlab, mana shu jangga siz tayyorgarlik ko'rsa, o'zingiz yordamlaringizni ayamasdan ko'rsatib kelyapsiz. Umuman Ahrorni bugungi jismoniy tayyorgarligi haqida qisqacha gapirsangiz. Assalomu alaykum. Bu jangga Ahror yaxshi tayyorlanib keldi. Houstonda o'quv mashg'ulotlardan yaxshi o'tdi. Hozir bu jangga tayyor Ahror. Texnik ham, taktik tarafdan ham, jismoniy tarafdan ham 100% tayyor. Xohlasa bugungi bo'ladigan kechki jangda shu kamarda olib qaytamiz. Demak, g'alabaga bo'lgan ishonch 100% deb to'liq to'kis aytish mumkin, shundaymi? Derri Rossi bundan oldingi bahsida ukrainalik bokschiga ochkolar hisob bo'yicha mag'lub bo'lgani va bugungi jangda nimalarga qodir ekanligini namoyish etmoqchiligini aytib o'tgani. Bu Derri Rossini jismoniy tayyorgarligi haqida ham nima deya olasiz? Umuman Ahrorbek raqibini, janglarni o'rganish, umuman jangga tayyorgarlik vazifalari qanday bo'ldi? Derri Rossi bundan oldingi jangida o'sha Glasgow bilan urushdi. U jangda endi ko'p kishi aytishyapti, Derri Rossi yutdi jangda deb. O'shaning uchun ham hozir IBF North American
IBF title'da bunga berishdi. Bu chempion sifatida ishtirok etyapti bugun kechada. O'ylayman, Derek Rossi ozgina bo'yi uzun Ahrorga nisbatan. Ahrorda hech qachon muammo bo'lmagan bo'yi uzunlar bilan, chunki doim havaskor boksda ham, mana professional boksda ham bo'yi uzunlar bilan ko'p urushib o'rgangan. O'ylayman, Ahrorga muammo bo'lmaydi albatta. Ahror jismonan baquvvat. Keyin mana bu super og'ir vazniliklarga nisbatan Ahrorda tezlik yuqoriroq. Ham chaqqon. Demak, so'zlaringizdan xulosa qiladigan bo'lsak, bugungi jangda g'alaba qozonish uchun hamma narsa o'z me'yorida, shundaymi? Albatta. Ahrorda g'alaba qozonish uchun hamma narsa bor. Tezlik, yutuqqa bo'lgan ishonch, jismoniy tayyorgarlik, jismonan baquvvatligi ham mana bizning orqamizda shunday O'zbekiston turibdi. Mana bir turibsiz, mana O'zbeklar kelishdi. Bular hammasi qo'llab-quvvatlashlar bizga yordam beradi sportchiga. Ahror ham buni his qilib, xohlasa bugun ringda kechqurun ko'rsatadi nimaga qodirligini. Demak, rahmat sizga kattakon. Hozircha siz bilan xayrlashmay turamiz. O'ylaymizki, jangdan so'ng g'alaba haqida yana siz bilan suhbatlashamiz. Xudo xolasa. Rahmat, salomat bo'ling. Hurmatli teletomoshabinlar, boks bahsining boshlanishiga bir necha soniyalar qoldi va ungacha biz ko'p sonli tomoshabinlar orasida o'zbeklar ham yo'q emas. Mana shunday bugun ashaddiy boks muxlislaridan biri tashrif buyurgan ekan. Avvalambor assalomu alaykum, o'zingizni tanishtirsangiz. Ismim Dilbar. Virginiyadan ataylab Ahrorni janglari davomida qo'llash uchun ataylab keldik turmush o'rtog'im bilan. Umid qilamizki, Ahrorjonning bugungi janglari kutganimizdek g'alaba bilan tugaydi. O'zbeklarimiz ko'pchilik bo'lib qo'llashadigan umiddaman. Dilbar opa, rostini ochig'i hayron qoldim. Ayol bo'lishingizga qaramasdan erkaklarga xos eng murakkab sport turini tomosha qilish uchun Virginiya shtatidan bugun Nyu-Yorkka tashrif buyuribsiz. Umuman bu ayol bo'lishingizga qaramasdan bu sizda bir boks sportiga alohida bir qiziqishingiz bormi yoki aynan hamyurtimiz ishtirok etayotgani uchun tashrif buyurdingizmi? To'g'ri. O'zi to'g'risini aytsam, bokslarni juda yomon ko'raman. Ko'zim yumib bo'lsa ham o'tiraman. Faqat Ahrorni qo'llash uchun keldim. Demak, bugun hamyurtimizni qo'llab-quvvatlash maqsadida uzoq yo'l bo'lishiga qaramasdan tashrif buyurdingiz. O'ylaymizki, bugungi jangdan so'ng g'alaba shodiyonalarini birga nishonlaymiz. Salomat bo'ling.
Aziz teletomoshabinlar, demek ki boks jangi boshlanishiga sanoqli soniyalar qolyapti ve biz tomoshabinlarni bugungi boks haqidagi fikrlari bilan qiziqishda davom etamiz. Avvalambor assalomu alaykum. O'zingiz tanishtirsangiz. Mening ismim Shuhrat. Mana bugun hamyurtimiz New Yorkliklar bilan musobaqasida boks bo'yicha shunga kelgandik. Endi xudo xolasa g'alabasidan umiddamiz. Marhamat, o'zingizni tanishtirsangiz. Assalomu alaykum, men Sodiqman. Ana bugun New Yorkda keldim boks bo'yicha. Bugun vatandoshimiz chiqar ekanlar. Mana bugun kelib qo'llab-quvvatlab mana shunday vatandoshimiz O'zbekistondan kelganlar ko'paysin. Shu chempionatni qo'lga olib mana xudo xolasa O'zbekiston nomini kattaga ko'taraylik. Mana kecha keldim O'zbekistondan, bugun turib keldim vatandoshimizni qo'llab-quvvatlash uchun. Sodiq aka, demak fikringizni tushungan bo'lsam, aynan mana shu boks bahsi uchun O'zbekistondan tashrif buyurdingiz va shunchalik umid qilyapsizki, bugungi vatandoshingiz g'alaba qozonib, bugungi sizni aynan tashrif buyurishingizga arziydigan bir jang namoyish etib berishiga ishonmoqda. Shundaymi? Albatta, albatta shunday. Umid qilib qolamiz, bugun vatandoshimiz New Yorkda bo'lishiga qaramasdan yurtimiz bayrog'ini yuksaklarga ko'tarib, o'zbeklarni, asl o'zbekni qanaqa boks ekanligini namoyon etib beradi. Rahmat. Amerika Qo'shma Shtatlarida bugungi kunda o'zbek san'atini dunyoga taratayotgan ustozoda guruhi ham tashrif buyurgan. Albatta, u kishining ustozoda guruhi tomonidan ijro etiladigan bugungi o'zimizda milliy kuy qo'shiqlar ham bokschimizga qaysidir ma'noda ko'tarinki ruh bag'ishlaydi. Bugun boksga yarasha bir o'zgacha bir musiqalar tayyorlanganmi yo'qmi? Albatta, tayyorlangan. Biz o'z vatandoshimizni qo'llab-quvvatlashga tayyormiz. Shuning uchun bu yerga tashrif buyurdik. Demak, g'alabali onlarni karnay surnay sadolar ostida kutib olamiz. Shunaqami? Albatta, karnay sadosi va qarama sadosi. Unda bokschimizga omad tilaymiz. Hurmatli teletomoshabinlar, demak bugungi boks bahsini tomosha qilish uchun nafaqat New Yorkdagi vatandoshlarimiz, balkim O'zbekistondan ham bir talay vatandoshlarimiz tashrif buyurgan. Shulardan biri taniqli boks murabbiyi Aziz aka. Avvalambor assalomu alaykum Aziz aka, xush kelibsiz New Yorkka. Umuman sizga professional murabbiy sifatida savol bermoqchi edim. Professional murabbiy sifatida bugungi Ahror Muralimovning jangga jismoniy tayyorgarlik haqida aytib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Teletan tomoshabinlar. Ahrorjon juda ham kuchli sportchi. Boks ringda 62-chi o'rinda turibdi. Shuning uchun men o'ylashim bo'yicha bugun g'alabamiz bor, xudo xolasa. Ahrorjonga omad tilayman. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, kutilgan vaqt ham keldi. Sportchimiz jangga 100% tayyorgarlik natijalarini o'tadi va jangga tayyor. Bir necha soniyalardan so'ng bugun kutilgan jangimiz boshlanadi. Biz esa diqqat markazingizni ringimizga qaratamiz. O'ylaymizki, g'alaba biz tomonda bo'ladi.
Keep moving. Derek, you got to tag him. Come on, it's the last round. Not the last round. Huh? Not the last round. Are we doing 10? Yeah. Okay. Work, Derek, box. Come on, remember that. Come on, how many warnings? Box him, box. Come on, Derek. That jab! Use your reach! I think the rapid punch is making a difference. Come on, Derek! Focus! Focus. That's it. You're doing it. Hey. All right, Derek. Box him. Box. Angles. Angles. Focus!
it, Derek! It's a stick. Now's the time! Yes! Stay on him! Stay on him! You got him hurt! He's hurt! He's hurt! One, two, hook! One, two! All right, Russia! Box him! Bakarım, bossu. Davay! Akrar boss! Oh, take a fucking back!